Hammaga assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan Delichi Komilov. Xo'sh, bugungi videoda penalti va Afrika challenge'ning 4-qismini olamiz. Qani bilmasam boshlaymiz. Xo'sh, bugun Erling Haalandga qarshi Ashraf Hakimi bo'ladi. Antonio Rudiger bo'lishi kerak edi, lekin Ashraf Hakimi bo'ladi endi. Qani bilmasam ketdik. Har doimgidek penaltidan boshlaymiz. Penalti 5gacha ketdik. Hakimi bilan boshlaymiz. Bruno, Erling Haaland. Kanalga obuna bo'lamiz. O'nga bo'lishimiz kerak. 2-0. 2-1. 3-1. 3-2 obuna bo'lamiz. Hakimi. Yaxshi. 3-3. Manimcha comeback. Hakimi. Erling Haalanddan comeback kutamizmi? Kutamiz. 3-4. Hakimi. Erling Haaland. Хорош, Alisson Prime. Ardam kerak. Hakimi. 4-4. Urishsa kerak menimcha. Yo'q. Hakimi menimcha urdi. Gol 5-4. Mana comeback. Ura olmasa o'yin tugadi. O'yin davom etadi. Bitta shotgacha faqat. Hakimi. Hozir Erling Haaland ursa o'yin tugaydi. Yaxshi. Alisson Prime. Hakimi. Bitta qayta so'z Alisson o'yin tugaydi. Davom etyapti. Rafa bilan ketman. Uzr ming bor. Bo'ldi, to'g'rilab oldik. O'sha Hakimi. Erling Haaland gollar so'z o'yin tugaydi. Yaxshi. Video chiziladi. Hakimi. Erling Haalandga ishonch. Yana bir bor va o'yin tugadi. Ikkinchi challenge'imizga o'tamiz. Free kick. Qanday ketdik. Kanalga obuna bo'lamiz. Erling Haaland. Yaxshi. Hakimi. Ashraf. Erling Haaland. Yaxshi vaziyatlardan biri va ajoyib gol do'stlar. Endi aniq video tugadi. Menimcha Hakimiga imkon ham qolmadi. Bu safar Van Dijk urganini ko'rganingiz. Video tugadi. Do'stlar, mana ko'rib ko'ribsiz. Bugungi videomiz juda ham tez tugadi, lekin biz videoni sal chizish maqsadida bitta o'yinchimizni kuchaytiramiz. Mana do'stlar, biz hozir Mateosni kuchaytiramiz. Ya'ni bizda bitta bor. Hammamiz ket. Speedga beramiz va pasga beramiz. 89 bo'lishi kerak. Yaxshi. Mana do'stlar, bugungi videomiz juda ham ajoyib bo'ldi. Keyingi videolarda Haalandga qarshi paydo bo'ladi va keyingi videolarda Alissonni ham full qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sizlar bilan Delichi Komilov. Xayr.